Mana shunday mitinglar natijasida, xudo ko'rsatmasin, provokatorlar bo'lsa va agarda bu yerda urush janjal boshlanadigan bo'lsa, natijada qurbonlar bo'lishi mumkin. Ularning eng asosiy maqsadi butun Nyu-York politsiyasini reforma qilish va ularga ajratilgan pulni kamaytirish. O'zimizni, vatandoshimizni ham uchratib qoldim. Politsiya xodimlariga oylikni ularni katta xolasi emas, prezident emas, Oq uy emas, Kapitoliy emas, biz beramiz. Chunki ular aldivotdi odamlarni. Kuchimiz bor deb odamlarni urib, hammani urib, o'ldirishyaptilar. Shunaqa, demak, jim turmaganingizga ham alohida rahmat. Qora tanlilarni militsiyalar yordam bermayapti, ularni o'ldirishyapti. Chunki bular deydi, bizlar bittamiz deydi, vatandoshlarimiz hammamiz bitta deydi-yu, lekin qora vatandoshlarni esa juda ham professional politsiya xodimlari o'zini xohishiga ko'ra ishdan bo'shatildi. Yilda amerikalik kinorejissyor Zack Snyder 300 Spartanlar degan mashhur kinoni suratga olgan edi. Lekin uni tushiga ham kirmagandiki, roppa-rosa 13 yildan keyin shu yerda New York hokimiyatini tagida 300 New Yorklik Spartanlar paydo bo'lib, ular butun New Yorkni politsiyasiga qarshi chiqadi deb. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkka xush kelibsizlar. Ko'rib turganingizlar, bu New Yorkning markazida mana shunda 300 o'zlariga shunaqa bir nom qo'yishgan New York Spartanslari. Ularning eng asosiy maqsadi butun New York politsiyasini reforma qilish va ularga ajratilgan pulni kamaytirish. Shuning uchun Defund Police bularning eng asosiy lozungi. Men sizlarga bularni ko'rsatmoqchiman. Bu yerda maxsus bepul oziq-ovqatlar, ko'rib turganingizlardek, suvlar, sanitayzerlar, bepul maskalar, perchatkalar tarqatiladi. Va bu yerda mana shu 300 Spartanslar bir-biriga yordam bergan holda mana shu New York politsiyasini eng asosiy ichki strukturasini o'zgartirishga qaratilgan xatti-harakatlarini boshlashgan 2 hafta davomida. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda bepul sanitayzerlar turibdi, lekin eng yoqqani menga bu yerda bepul kutubxona bor. Marhamat. Eslatib o'taman, New York politsiyasi departamenti 1845-yilda tashkil topgan edi va o'sha paytdan beri bu yerda roppa-rosa shu kungacha 38 mingta politsiya xodimi ishlaydi. Har bir politsiyani o'rtacha, politsiya xodimining o'rtacha oyligi bu 1 yilda 91 ming dollar, ya'ni bir oyda o'rtacha 7,5 ming dollar oladi. Endi bularni byudjetini kamaytirishmoqchi va rasman bu iltimoslar hozirda hal bo'ldi. Nima uchun? Chunki New York politsiyasini o'tgan yilgi 2019-yildagi byudjeti roppa-rosa 6 milliard dollar edi. Mana bugun shu qaror chiqdiki, 2020-yilda ushbu byudjet roppa-rosa 1 milliard dollarga kamaytirildi va bu politsiyadan olib tashlangan 1 milliard dollar yoshlarga, yoshlarni programmalariga hamda yoshlarni o'qitish bilan bog'liq bo'lgan programmalarga va eng asosiysi ijtimoiy sohaga ishlatilishi, demak, mana shu to'g'risida New York hokimiyati xabar berdi. Eslatib o'taman, pandemiyadan oldin New York shahrini, demak, byudjeti 95 milliard dollar edi, lekin pandemiyadan keyin ushbu byudjetni, demak, summasi pastga tushgan va hozirgi kunda New Yorkni byudjeti 88 milliard dollarni tashkil qiladi. Thank you, Marcus. Thank you. Thank you, Marcus. New York Spartanslarini mana shu yerdagi lagerlari to'g'risida video olish jarayonida o'zimizni, vatandoshimizni ham uchratib qoldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz? Shehroz. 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 Bu yerda nima qilib yuribsiz? Men bu yerda ovozimni ishlatish uchun odamlarga yordam berib, hammani yordam berib, vatandoshlarimiz bo'lmasa ham, bitta bo'lishimiz uchun hammaga yordam berib shu yerda keldim. Ha, demak, Black Lives Matter degan bir ovoz bor. Mana shu, demak, pozitsiyaga siz ham o'zingiz, demak, fikringizni bildirgan holda bu yerga keldingiz va siz
mana shu odamlarni qo'llab-quvvatlayapsiz, to'g'rimi? To'g'ri. New York politsiyasini reforma qilish bo'yicha. To'g'ri. Mana eshitgan bo'lsangiz, hokimiyat qaror qabul qildi, 1 milliard dollarni, demak, New York politsiyasini byudjetidan olib tashladi. Bu narsa yetarli emasmi, nima deb o'ylaysiz? Ular agar newsni ko'rsangiz agar, ular 1 milliard olmadi-yu, shunaqa sizga deydi. Biz oldik deydi, deyapti, lekin ular olmadi. Faqat 460 million oldi. Bo'ldi. Boshqa esa stil oqda bor. Pul vaqt turibdi. Chunki ular aldivotdi odamlarni. Agar newsni ko'rsangizlar, hammasi sizga faktlar aytadiz, to'pni qiladi. Okay. Aytingchi, siz bu yerda, ushbu lagerda kim tarafdasiz? Mana shu 300 ta spartanslarni, New York spartanslarining tarafidamisiz yoki politsiya tomonidamisiz? Men bu yoqda odamlarni kimni problemasi bor, o'shalarni tomonidaman. Ha. Politsiyalar shu odamlarni qo'llab-quvvatlagan keldingiz. To'g'ri, chunki shu qoralarni militsiyalar, qora tanliklarni militsiyalar yordam bermayapti, ularni o'ldirishyapti. Chunki bular deydi, bizlar bittamiz deydi, vatandoshlarimiz hammamiz bitta deydi-yu, lekin qora vatandoshlarini esa yaxshi naq qilmaydi, treat qilmaydi. Ha, tushunali. Bilasizmi, bundan yana bir blok narida Rossiyadan bo'lgan o'sha Rossiya sobiq fuqarolari bu yerda Amerikada ular yashashadi. Nyu-Yorkda va ular ham o'z chiqishlarini qildi. Aynan politsiyani qo'llab-quvvatlagan holda va bularga qarshi kurash maqsadida. Siz nima deb o'ylaysiz ular to'g'risida? Ularni biza educate qilishimiz kerak. Ya'ni o'rgatishimiz kerak. Biz bu yerda sabab bilan keldik. Ular tomonini ham understand, unaqa bilish ham yaxshi, lekin tushunish kerak, to'g'ri. Bizani tomonini ham tushunishlari kerak. Chunki bizlar bu narsa to'xtamayapti. 1850 yildan kelib shu Amerika create bo'lgan yuni, ular faqat shu qora vatandoshlarimizni faqat slave dek naqa qildi. Trade qildilar. Slave degani bu o'zbek tilida tarjima qiladigan bo'lsak, qul. Qul, ha, qullarni o'zlarini naqa kissalarini o'ylab, ularni ishlatdirdilar. Keyin deydilarki, lekin ruslar, mana hozirda ruslar hozir politsiyani qo'llab-quvvatlab bularga qarshi chiqyapti. Siz nima deb o'ylaysiz o'shalar to'g'risida? Bular amerikaliklar emas, ya'ni Rossiyadan kelib shu yerda bir necha yildan beri menga va sizga o'xshab shu yerda yashayotgan, demak, odamlar. Ular bu uchun nima deb o'ylaysiz? Sizning fikringiz. Ular bu yerga kelishlari kerak. Keyin bizlar ularni o'zimiz nima o'ylaymiz, o'shalarni aytamiz. Keyin bir bitta bo'lib, hammamiz agreementga kelishimiz kerak. Kelishuvga. Kelishuvga kerak, ha, to'g'ri. Chunki hamma militsiyalar yomon emas. Albatta. Lekin ichlarida they abuse their power. O'zlarini naqa kuchimiz bor deb odamlarni urib, hammani urib, naqa o'ldirishyaptilar. Shuni tushunishlar kerak. Ha, to'g'ri, qoralarni. Tushunali. Bilasizmi, shaxsan mening fikrim, aynan ularni borib o'sha gaplarni eshitdim, ko'rdim. Men shunday deb o'ylayman. Ular juda hurmat qilaman hammasini. Men hamma odamlarni, hamma xalqni hurmat qilaman, lekin nima uchun ular aynan hozir politsiyani qo'llab-quvvatlab mana shu odamlarga qarshi chiqishyapti? Menimcha, bularning sababi bu tarix. Ya'ni ular 70 yildan ortiq Sovet ittifoqida yashashgan, xuddi bizga o'xshab va haligacha o'zgargisi kelmayapti. Ular vatanni emas, rahbarni hurmat qilib o'rgatib qolishgan. Demak, ular to'layotgan, demak, oylik, chunki mana shu New York politsiyasi ham bizni oylikdan, bizni to'laydigan soliqlardan oylik olishadi. Ularga, politsiya xodimlariga oylikni ularni katta xolasi emas, prezident emas, Oq uy emas, Kapitoliy emas, biz beramiz. Shuning uchun shunga yarasha biror narsani talab qilishga ham haqqimiz bor. Mana shunday deb o'ylayman. Yarim inglizcha, yarim o'zbekcha so'zlanishgan paytimda hamisha aytamanda, people tushunmay qolishi mumkin. Shuning uchun to'g'ri. Harakat qiling o'zbek tilini chuqurroq va yaxshiroq o'rganishga. Siz esingizdan chiqarmang, Amerikada necha yil yashashingizdan qat'i nazar, amerikanski 3 ta pasportingiz bo'lsa ham, baribir siz o'zbekistonliksiz. To'g'ri. Siz ishlaringizga omad. Siz shunaqa, demak, jim turmaganingizga ham alohida rahmat. Sizda o'rnak olsa bo'ladi. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling siz ham. Biz esa o'z, demak, reportajimizni davom ettiramiz. Mana shunday mitinglar natijasida va qolaversa 300 ta New Yorklik spartanslarni lagerlari natijasida bundan oldin aytib o'tganimdek, New York politsiya departamentining byudjeti 6 milliard dollardan
5 milyard dolargacha tushirildi. İyul oyida politsiya akademiyasiga qabul qilinadigan kursantlarning nabori vaqtinchalik to'xtatildi. Ba'zi bir politsiya xodimlari ishdan bo'shatib yuborildi va 3 oy davomida juda ham professional politsiya xodimlari o'zini xohishiga ko'ra ishdan bo'shatildi. Afsuski, mana shu barcha faktorlar va qolaversa pandemiya natijasida unchalik jiddiy jinoyatchilik sodir etmaganligi qamoqxonada o'tirganlarni ham bo'shatishganligi uchun hozirda Nyu-Yorkda jinoyatchilik bilan bog'liq bo'lgan statistika o'sib bormoqda, ayniqsa o'g'rilik va mashinalarni o'g'onlari bilan bog'liq. Xo'sh, bu yerda ikkita masala bo'lyapti. Bunday chiqishlarni yaxshi va negativ tomoni. Yaxshi tomoni nimadan iborat? Har qanday politsiya xodimi, militsiya xodimi bo'ladimi, ichki ishlar idoralari xodimlari bo'ladimi, qolaversa huquqni muhofaza qilish organlarining xodimlari noqonuniy kuch ishlatishdan oldin oddiy xalqqa nisbatan, chunki ularga oylikni, demak, aynan mana shu xalqni soliqlardan berishadi. Demak, o'ylab ko'rish kerak. O'sha noqonuniy xatti-harakatlar qilishdan oldin va noqonuniy tarzda kuch ishlatishdan oldin ular o'ylab ko'rish kerak. Natija nimaga olib keladi? Nafaqatgina jinoyat kodeksi bo'yicha javobgarlikka, balki mana shunday chiqishlarga. Mana shu psixologik faktor ham politsiya xodimlarining noqonuniy xatti-harakatlariga chek qo'yishi mumkin. Yomon tomoni nimada? Bularning ichida agarda xudo ko'rsatmasin provokatorlar bo'lsa va agarda bu yerda urush janjal boshlanadigan bo'lsa, natijada qurbonlar bo'lishi mumkin. Bu narsa endi ushbu mitinglarda ishtirok etayotgan odamlarning ichki madaniyati, tarbiyasi va farosatiga qarashli. Siz nima deb o'ylaysiz? Mana shunday mitinglar aynan politsiya, ichki ishlar xodimlari va huquqni muhofaza qilish organlarini noqonuniy kuch ishlatishiga qarshi bo'lish kerakmi yoki yo'qmi? Ushbu savolga javobni mana shu videoning tagida men sizlardan kutib qolaman. Kelinglar, o'sha kommentariyalar orqali sizlar bilan suhbatlashamiz va bir-birimizning fikrlarimizni tinglagan holda kerakli xulosalarni qilib olamiz. Mitinglar o'z yo'liga, lekin san'at o'zini yo'liga. Bilamizki, aynan Nyu-Yorkda jazz va blues paydo bo'lgan edi. Bundan roppa-rosta 100 yil oldin. Va jazz blues bo'lmasa ham, lekin mana shunday ajoyib musiqalar, mana shunday demak, raqslar, hattoki miting davomida ham mana shunday 300 ta Nyu-Yorklik sportchilarni lagerlarda ham bor. Va san'atni kuchi baribir juda ham katta deb o'ylayman. Mana qarang, qanday qilib o'ylab yotibdi. Buni reportaj to'xtatib baram o'ylab ketayman. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, biz ikkita yangi kanal ochganmiz, Mr. Otabek Times. Bu kanalda siz ijodimni eng birinchi namunalari va premyeralarini tomosha qilishingiz mumkin va ikkinchi kanal bu Mr. Otabek Interview. U yerda siz eng eksklyuziv intervyular va suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu kanallarga va mana shu kanalga ham obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe deb yozilgan. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda ko'rishganda, ko'rishguncha.